Mana o'sha hamma qidirayotgan yangilik arzon narxda. Mana akalar ko'ringlar, mana loylar suvkayapman mana. Qanday loy olib ketdi? Suvni chaching aka, bir ko'rsating buni. Bittada mana akalar nolga olindi. Bu degani uyni ichiga ham, tashiga ham qilsalaring bo'laveradi. Endi men qo'limni yuvib olaman. Shundan keyin sizlarga obzorni noyobini qilib beraman akalar. Bu atacento hisoblanadi, qumli variant deysi. Bu yangilik, eng qizig'i o'zlari uyda ishlab chiqarishyapti, sifatiga 10 yil garantiya berishyapti. Buni 1 kvadratga bas, buni 1 kilosiga olasizlar, 4 kvadratga yetadi. Bu qumli variant deysi. Ama akalar ancha-muncha palonchini atasentosi, po'kinchi davlatda atasentosi deyshadi-ku, dam beradi. Xudo xolasa Madain Marg'ilon o'zimizda chiqyapti akalar, sifatiga garantiya. Bu qumli variant. Xudo xolasa fosforli variantini ham ustida ishlanyapti, uni ham yangilisi bo'ladi. Endi mana bunaqa oddiy adnatomnilari bor. Buni narxiga keladigan bo'lsa, akalar, buni 1 kilosi 100 ming so'mdan bo'lar ekan. 6 kvadrat, 7 kvadratgacha yetib berar ekan. Bu ham 4 kvadratdan oshiqroqqa yetadi, bonusi bor. Uni endi o'zlaring hisob-kitob qilib olasizlar, xudo xolasa xarid qilsalaring. Xo'p, juda ham chiroyli, hozirgi kunda trendda bo'lyapti. Buni ustalari nech puldan qilib beryapti Mahmudjon deganlarga, buni ustalari akalar 1 kvadratini eng arzoni 50 ming so'mdan qilib berishyapti ekan. U yog'i ustani ishiga, sifatiga qarab. Endi mahsulotga 10 yil garantiya berishadi. Mahsulot qonun qoidasida yopishtirilishi kerak, ya'ni tortilishi kerak. Xatosi bo'lib, bu shunaqa bo'lish kerak ekanki, devor tekis bo'lishi kerak ekan. Kim ko'rganlik fonarlarda devorga bitta yoqisi g'adir-budur bo'ladi. Keyin shunaqangi ustalar bor, noliga shpakilovka qiladi. Chiroq yoqsiz ham ko'rinmaydi. O'shunaqa holatiga tortsalaring o'ta noyob bo'lar ekan. Endi yana bitta masala bor. Buni ranglari qanaqa bo'ladi Mahmudjon? Ranglariga qarab, misol uchun kimgadir dollar svet, kimgadir молочный, kimgadir kulrang kerakdir. Endi akalarimiz buni zo'r yechimini ham qilishdi. Kelinglar, mana sizlarga ko'rsataman. Xo'p, sizlarga обычный holatda tayyorlab berib yorishadi. O'zimizni vatimutsaga o'xshab kullari bo'ladi. Xohlagan ranglarini olasiz. Mana ikkita kullarni bitta olib turib, bitta qo'yasizlar, akalar. O'zlaringga kerakli rangni chiqarasizlar. Xo'p, bu dollar rang, mana ko'rishlaring mumkin. Bu kulrang, bu молочный, bu oq. Endi bu qanaqangi tartibda bo'lar ekan desalaring, birinchi oddiy oqini surkashar ekan bo'sh joyiga, undan keyin mana bunaqa fasonini chiqarishar ekan. Xo'p, buni tortishni ham o'rgatib berishadimi desalaring, professional asi bas usta akalarimiz buni aytishdi, uka, biz professional bas, biz zo'r noliga olib torta olmaymiz, lekin qo'limizdan kelgancha tortishini обучениyaning ichiga qo'shib beramiz deyapti. Ya'ni buni o'sha обученияsi bor, xuddi shuni o'zlarining shaharlarida, viloyatlaringga olib borib ishlab chiqarsalaring bo'ladi. Обученияsining narxi ham qimmat emas ekan. Daromadiga keladigan bo'lsa, daromadida yaxshi ishlasangiz 10 kunga qolmay o'zingiz tikkan pulingizni chiqarib olsangiz bo'lar ekan. Endi buni nima deydi? Kelasizlar, ekranda telefon nomeriga telefon qilasizlar, Farg'ona Marg'ilonga kelasizlar, ko'rishasizlar. Bir kun, uzog'i 2 kunda shu mahsulotlar sizlarga chiqarishni o'rgatib berishadi. Bir kunda indamay akalar. Yaxshi, endi o'zlaring harakat qilishlaring kerak. Beka kelib 500 dollarni berib turib, ishda o'rganib, borib osmonga qarab yotsalaringiz sizlarga birov pul bermaydi. Do'kon bilan gaplashasizlar, mana o'zlari akam bilan gaplashganimizda do'konlar bilan gaplashdim, uka, ularga berdim, sifatini ko'rsatdim, solishtirishdi, ma'qul kelgandan keyin mana shu mahsulotdan oladigan bo'lishdi. Hozir hamma do'kon sistemasida ostatga tashlash bo'lgan. Ya'ni ostatga tashaverasiz. 1 million, 2 million, kimlardir 10 million, kimlardir undan ham katta. Naqdiga olib qolishyapti mana shu mahsulotni akalar, do'konchilar. Sizlar ham yaxshi dogovor qilib, naqdiga dogovor qilib 10 ta do'kon qilsalaring, akalar, do'konlarda savdosi yaxshi bu narsani. Bir kunda bitta do'konlaring 10 kilodan olsa 10 ta do'konlaring 100 kilo oladi. Endi 100 kilodan oho, foyda qolib ketadi. O'zi 20 kilo solsalaring sizlarga yo'q deganda 1 million soqa bor bundan kuniga. Endi ishlab, mehnat qilib, harakat qilish kerak. Haqiqatda akalar, sizlarga tavsiya qilib qolaman, kelinglar, retseptlarni o'zlari o'ylab, harakat qilib chiqarishgan, ishonchli. Ekrandagi telefon raqamlarini yozib qoldiraman, aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa qolgan yana to'liq ma'lumotlarni berib o'tishadi.
Telegram, WhatsApplari bor. Qo'shni davlat, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istondan ko'rayotganlar. Olib boringlar bu narsani, sizlar ham o'zlaring. O'zi balkim bordir, lekin buni ishlab chiqarish hali sizlarda yo'qdir. Olib borib o'zlaring ishlab chiqarib, yaxshi sovg'a qilib, yaxshi daromad qilsalaring bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Atashin to'yga qiziqayotgan tanishlaringga mana shu videoda jo'natib qo'ying.